yoshlik bu men uchun eng zo'r xotiralar emas. Men u haqda o'ylasam, men qayg'uga botaman. Ammo o'sha vaqtning o'zida men oldida qarzdorman. Hozir kim bo'lganim, bu meni yoshlikdagi qiyinchiliklar mahsulidir. U menga kuch berdi va hozirgi kunimga tayyorladi. Agar meni yoshligim to'q bo'lganda, men hozir erishgan narsalarimga hech nimasi bo'lmas edi. Menga meni orzuim bu ahmoqning orzusi deyishgandi. Menga ish topishni, uylanishni va oilamga yordam berishni maslahat berishgandi. Ular har xil kerakmas narsalar bilan boshni to'ldirishadi. Men juda ham ko'p o'ylaganman. Balki ular hammasi haqdirlar. Men bo'lsam xato qilmoqdamanmi? Ammo men o'zim qanday xohlasam, shunday qilishga qaror qildim. Bu filmning qahramoniga 99% afrikalik bolalar hasad qilgan bo'lardilar. Chunki ular Afrikada tug'ilib-oq, allaqachon omadsizlikka erishganlar va bu kambag'allikdan qutulishning yagona yo'llaridan biri bu sport va sport bo'lib qolaveradi. Agar gap Nigeriya, Kamerun, Senegal kabi davlatlar haqida gap ketsa, bu futbol. Ammo bizning qahramon umuman boshqa yo'l tanladi va hozir bu haqda afsuslanmaydi. Do'stlar, sizlar bilan Naqsha MMA kanali. Bugungi hujjatli film haqiqiy kinoga o'xshaydi. O'zini birinchi treningovkasidan 5 oy o'tib, UFC chempionlik titulga jang qiladi va umuman boshga sig'maydi. Uni kuchi va tabiiy kuchi fenomenal darajada. UFCdagi eng og'ir zarbasi egasi Francis Yirtqich Ngannou va har xil jangchilar haqidagi hujjatli film yo'nalishidagi videoni davom ettirmoqdaman do'stlar. O'tgan Conor McGregor haqidagi videoda Francis Ngannou haqida so'ragandingiz. Mana va'damga binoan sizlarga dahshat video tayyor. Albatta, bu jangchini ko'pchilik tanimaganlar uchun kam aktiv bo'lishi mumkin, ammo aynan sizning hoziroq bu videoga qo'ygan likingiz bunga o'zgartirish kiritishi mumkin. Do'stlar, bu filmning birinchi qismi va 2000 like bu video to'plagandan keyin Francis Ngannou hujjatli filmini ikkinchi qismini chiqaraman. Shuning uchun hammasi sizlarga bog'liq, hammangizga tushunganingiz uchun katta rahmat. Video AdingsBet kompaniyasi hamkorligida tayyorlandi. Siz bu yerda topovi janglar matchlarida g'olibingizni aniqlashingiz mumkin. Past opisaniyada ssilka bor, o'sha orqali o'ting yoki xohlagan joyingizda yangi registratsiya qilib, promokod joyiga dahshat MMA deb bizning promokodni yozsangiz, eksklyuziv tariqasida birinchi pul to'ldirganingizdan keyin sizga bonus tariqasida 1 million 300 ming so'm beriladi. Francis hayotga 1986 yilning 5 sentyabrida Kamerunda dunyoga kelgan. Bolakay juda ham kambag'al yashagan va o'zini hayotini sport bilan bog'lamoqchi bo'lgan. Ammo uni qishlog'ida sharoitlar umuman bo'lmagan. Francisning ota-onasi ajrashishadi. Onasi bo'lsa bitta o'zi 3 bola va bir qizni tabiiyki boqa olmas edi. Va maktabdagi darslarni to'lash uchun 12 yoshlik Ngannou qum karyeriga ishlashga boradi va u yerda ertalabdan kechgacha ishlaydi. Qoyalarni sindiradi va pastki arabada qumlarni tashiydi. U qancha ishlashi, qanday ishlashi va qancha soat ishlashi farqi yo'q edi. Hammaga bir xil to'lashardi. Ish kuni oxirida Francis o'zini oyog'ini ochlikdan yeb qo'yishga ham tayyor ochib olardi. Bu yerda ishlagan vaqtimda menga hech qachon oyligim oshirishmagan. Yangilar yoki qariyalar, biz hammamiz bitta ishni qilganmiz. Undan keyin men yuk mashinalaridan yuk tashish ishini oldim. Ammo qayerda ishlamay, vaziyat bir xil edi. Juda ham ko'p og'ir ish va doimiy pul yetishmasligi. Men qoyalar bilan, yuk mashinalari bilan va hech qanday umidi bo'lmagan och odamlar bilan o'ralgan qopqonda edim. Francis nimadir o'zgartirish kerakligini tushundi, chunki bu narsa uni bundan battar qiynardi. Hamma menga meni otam va buvam kabi fermer bo'lasan deyishardi. Boshqa ish qilmasdan faqat fermer bo'lasan deb. Ammo men ularga nega endi men boshqa ish bilan shug'ullanmas ekanman der edim va har doim o'zimni taqdirimni o'zim hal qilishimga ishonardim. Bu oson bo'lmasligini bilardim. Men harakat qilib ko'rmoqchi edim. Haqiqiy omadsiz bu harakat qilib ko'rmagan odam. Kim harakat qilsa va o'xshamasa, u endilikda omadsiz hisoblanmaydi. Har kungi qullik kabi mehnatdan keyin Ngannou fenomenal darajada jismoniy kuch to'pladi. Undan keyin unga bandit guruhlar qiziqib qolishgan. Uni kuchli deyishardi va shuning uchun ko'p ishlash ishonishardi. Va albatta, Francis Ngannou o'zini kuchidan foydalansa bo'lardi. Ammo u halol yo'l bilan ketgan. 22 yoshda Ngannou taqdirini hal qiladigan qaror qabul qildi va katta Kamerun davlatiga ko'chib o'tdi. Va u yerda boks bilan shug'ullanishni boshlaydi. Seksiyada treningovka qilish uchun taksist bo'lib ishlayotgandi va keyinchalik o'zini mototsiklini sotishga to'g'ri keldi. Bundan keyin uning yaqinlari Francis aqldan ozgan deb o'ylashgandi. Ular 22 yoshda professional boksyor bo'lish imkonsiz deb o'ylashardi. Ammo Francis taslim bo'lmadi va har kuni treningovka qilishga harakat qilardi va bu vaqtning o'zida yukchi bo'lib pul ishlardi. Uni motivatsiyasi boshqa sportmenlarga o'xshab Mike Tyson edi. Bundan tashqari 300 Spartanlar film edi. Hamma tushunaman, bu faqat kino, ammo menga juda ham muhim narsani tushunishimga yordam berdi. Agar hamma narsa senga qarshi bo'lsa, sen o'zingni g'alabangga ishonishing kerak. Mana shu hammasi. Bu oddiy xayol menimcha juda ham muhim bo'ldi. Men mag'lub bo'lishga tayyor bo'lganimda, bu meni o'zimni yig'ib olishimga yordam berardi. Ngannou tayyorgarlik ko'rib Fransiyaga boradi. Ha, uni
uni hech kim kutib olmaydi, ammo uni orzusi bo'ladi, ya'ni boks bo'yicha jahon chempioni bo'lish. Fransiyaga kelganimda bu yerdagi odamlar hamma narsadan shikoyat qilishlari menga g'alati bo'lib tuyulardi. Meditsina tekin edi, tekin ovqat beradigan joylarni topsa bo'ladi. Bu men uchun xuddi jannat edi. Men Fransiyada uysiz bo'lganimda bu hayotimdagi eng zo'r lahzalar edi. Odamlar meni oldimga kelib, men uchun qayg'urayotganlarini aytardilar. Men bo'lsam ularga e'tibor bermay, men ahvolim joyida derdim. Ozgincha vaqt o'tgandan keyin boks bo'yicha trenirovka qiladigan joy topmoqchi bo'lgan u zalga kelib qoladi. Vozni kelajakdagi murabbiy Fernando Lopes bilan tanishadi. Meni do'stim telefon qildi va sport zalda trenirovka qilmoqchi bo'lgan katta bola haqida gapirdi. Keyingi kun men u yerga bordim va Fransiyada birinchi marta ko'rdim. U bilan gaplashdim va undan keyin kiyim va aslahalar to'ldirilgan sumkani unga berdim. O'sha kuni Lopes bu bolaga birinchi darsni berdi va Fransiyada kuchi ko'p ekanligiga guvoh bo'ldi. U MMA haqida hech narsa bilmas edi, ammo tez harakat qilib yaxshi ko'rinardi. Fransiz aqlli, iqtidorli o'quvchi edi. Uni kuchini gapirmasa ham bo'ladi. Trenirovka qilishi davom etsa, u chempion bo'lishini bilar edim. Trenirovkadan keyin Gano Lopes oldiga borib, narsalarni zalda qoldirishga ruxsat so'radi. O'sha payt u uysiz ekanligini tushundim. Biz uni sport zalda tunashni taklif qildik, ya'ni unga yaxshi uy topishdan oldin. Fransiz bunga rozi bo'ldi va o'zidan xursand edi. Undan keyin bo'lsa, Gano professional boksyor bo'lish orzusini chetga qo'ydi va MMA jangchisi bo'lishga bor e'tiborini berdi. Va 1-2 oyda trenirovkadan keyin 2013-yilning noyabr oyida o'zini MMA'da debyutini qildi va bu jangda g'alaba Bolivoy bilan oladi. Men birinchi jangda g'olib bo'ldim. Agar ikkinchi jangimda ham g'olib bo'lganimda MMA'dan ketib boksga e'tiborim berardim. Ammo men ikkinchi jangimda mag'lub bo'ldim va MMA'ni qoldirmaslikka qaror qildim va bu mag'lubiyatimni yopmoqchi edim. Bundan tashqari ikkinchi jangimga 2000 euro to'lashdi. Menda bunday pullar umrimda bo'lmagandi. Menga restoranlarda Fransiyada doim men uchun to'lab yuradigan do'stlarim bor edi. Endi bu ishni qilish navbati menga kelgandi. Dunyoning asosiy promotionida debyut qiladigan vaqtda Fransiyada 5ta g'alaba va 1ta mag'lubiyat bor edi. Uni vazni va o'lchami UFC matchmakerlarini ko'z oldidan shunday o'tib ketmadi. Fransiz birinchi jangida 1.5 raundda g'olib bo'ladi. Uni raqibi braziliyalik yaxshi kontrol qilib kurash ko'rsatardi, ammo zarba kuchi barcha narsani hal qiladi. Ikkinchi jangida o'ziga o'xshagan juda ham kelajagi bor Curtis Blaze bilan uchrashadi. Stoykada Blaze juda ham qiynalardi. Nagano bo'lsa qattiq tushurardi va Blaze'ni ko'p marta nokdaunga borardi. Ammo parterda ikkisi ham yaxshi ko'rinardilar va Blaze Fransizni kanvasga o'tkazish qo'lidan kelardi. Ammo Nagano tez turardi, oldingi jangga nisbatan o'zini yaxshi his qilardi. Har bitta ko'tarilish tankin Gano juda ham ko'p kuch ketkazardi va eng oxirida qiyin nafas olardi. Raundlar o'rtasida Blaze gematomasini doktor ko'rib qoladi va jangni to'xtatishga qaror qiladi. Keyin hammasi juda ham oson ketdi. UFC mashinasi tinmas edi. Fransiyalik bomsh 22 yoshda perchatka kiydi va UFCga keldi va hammani yo'q qila boshladi. Mashhur qilish kerak bo'lgan juda ham zo'r tarix, ya'ni UFC uchun. Overeem bilan jangidan oldin Fransiya dunyo rekordini qo'ydi. Uning rasmiy kuchi dunyo bo'yicha 1300 kg. Aqldan ozish mumkin va uni mag'lub qilmoqchi bo'lgan odamlar ko'paydi. Muxlislar ham ko'payib borardi va uni keyingi jangi dominant chempion Stipe Miochichga qarshi bo'lish kerak edi. UFC'da Nagano og'ir vazndagi Tyson deyishardi. Ammo nima bo'ldi? Buni do'stlar hujjatli film ikkinchi qismida ko'ramiz. Shunga albatta aktivlik bildiramiz va bu video yoqqan bo'lsa va bu videoda 2000 ta like bo'lsa, shu zahoti yo'q men Nagano bilan film ikkinchi qismini chiqaraman. Albatta do'stlar hammalarga rahmat. Fikringizni pastda kommentda bildiringlar.